Hauser Bethesda video alın geldi. Bilirsek ya. yani. Selamünaleyküm. Royal Met deyin. Acayip şey var Samarkand'da. Köp kilemiz. Hop, hazır. Bemorlar bilan ishlashdi, muolajada. Sizni videolaringizni ko'rib, ko'p yaxshi insaytlar olganmiz, o'shalardan foydalanamiz degandim. Rahmat. O'shanda ilhomlanib bitta yaxshi video qilib qo'yay dedim. Zariga hammasi improvizatsiya sinxron ketyapti. Bugun tadbir bo'ldim. Uchrashuv o'quvchilarimiz bilan shunda bir gap aytdimki, yosh katta bo'lib turganda. O'zingizga ham savol, ilasi necha yildiz? Xudo xolasa 36. 36. 20 yil oldin 16 yoshda bo'lganmisiz? Mhm. 20 yil oldingi vaqtga qaytib qolish uchun hozir topgan hamma narsangizni berishga tayyor bo'larmidingiz? Albatta. Masalan, men bir kun o'ylab ko'rdim-da. 20 yil oldin 9 yoshda bola bo'lgan ekanman. 9 yoshligimda yana ko'p hozir yo'qotgan odamlarim yonimda bo'lgan, tirik bo'lgan, samimiy bo'lganman, beg'ubor bo'lganman, gunoh yo'q bo'lgan, shiringina bolacha bo'lganman endi. O'sha beg'ubor, samimiy Muhammad Alini yoki o'sha Ilyos akani topishlik uchun hamma narsani inson bor budini topgan, bar jami mansabiyu, bor puliyu, uy joy, mashina hammasini berishga tayyor bo'ladi. Kamol akasidan tayyor bo'larmidingiz? Sanabdi, o'yladi. Ha, deb o'tirib o'shani ko'rayotgan. Shunaqa. Endi nima qiziq joyi bor buni desa, Ilyos aka, hozir 36 yoshsiz, ertaga 56 yosh paytingiz. Mana shu hozirgi 36 yoshga qaytib qolish uchun hamma narsani topgan narsangizni berishga tayyor bo'lib turasiz. Shunday. Tushunyapsizmi? Ya'ni inson Xudo unga ko'p ne'matlar beradi, oldiga maqsad qo'yadi, narsalarga erishadi, ketadi, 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 hech qachon to'xtamaydi. Bir to'xtab orqaga qarasa, biz aslida ko'p yutuqlarimiz yutqizish evaziga bo'lgan bo'ladi. Nima berdi xulosa desam, biz Alloh taolodan nima so'rasak, sekin asta erishaveramiz, lekin shu yo'lda bor narsani qadriga yetib, oilani, tirik odamlarni, mana shu yoshlikni, bo'sh vaqtni, sog'liqni, hammasini borda qadriga yetib, maksimum Alloh taologa haqiqiy rozilik bilan yashab qolish kerak ekan. Chunki biz isyon bilan nafsimiz, ko'zimiz to'ymay, yangi narsalar, aniqdan bir nuqtaga orzu qilamiz. Masalan, men aniqdan 16 yosh paytingizda hozirgi holatda shu mana u darslar, shogirdlar, shu holat rosa orzu qilganmiz. To'g'rimi? Ziyodasirim degan. Men yaqinda Blackwood'da ko'rib qoldim. 2030 yilgacha Alloh taolo nasib qilsa bitta xususiy maktab ochaman deb yozib qo'ydim-da. Bu 10 yil oldin yozilgan narsa. Chunki u paytlar fantastik edi, xususiy maktab ochishlik. Lekin Xudoga shukr, ancha yengilliklar berilib, juda ko'z tegmasi davlatdan qo'llab-quvvatlayapti. Hali 2030 yil kelmadi. 6 ta xususiy maktab ochib, bir inshaalloh yana qo'shilib yoniga 10 tadan oshadi nasib qilsa. Ya'ni 30 yilgacha bilmaymiz nima bo'ladi. Alloh taolo biz xohlagan narsalarni so'ramasimizdan berib qo'yar ekan, ziyodasini berib qo'yar ekan, lekin biz buni to'ymasdan aniqdan bir nuqtaga yetib bo'lgandan keyin birdan keyin sirni ko'rib unga chopib ketaveramiz. Xohlaki shoshma, ozgina to'xta. Xudo senga qancha ne'mat berdi, nimalar berdi. Keyin o'rtada qancha odam oldimizga yo'q bo'ladi, shularni filtr qilib, tahlil qilib o'ylashimiz kerak ekanda. Xudo siz maqsad qilgan nuqtangizga olib kelib qo'ydi, lekin olib kelgandan keyin siz o'sha A nuqtani, ya'ni 20 yil oldingi holatni yana sog'inib boshlaysiz. Esingizga mana shu paytlar shekilli. Hozirgi holatni ham ertaga hasrat qilib eslab qolmaslik uchun yaqinlarimiz qadriga yetaylik. Biz endi aka-uka deb o'qib ketganmiz, sirdoshmiz, do'stmiz ko'p. Masalan, meni eng ko'pchilik bilmaydigan narsalarni bir kishi biladi, u kishiniki men bilaman. Mana shu do'stlik borlikka abadiy bo'lsin. Rahmat. Munosabatlar va xotiralar bo'ladi. Tarixda. Sog' bo'ling. Sizga rahmat. Sog' bo'ling. Qadrdonlarga rahmat. Alloh sizlarni bog'lasin. Rahmat. Salom, salom. Rahmat. Sog'lig'ingiz. Massaj terapiyalari bo'lib yurdi Samarqandda, eng mashhur, O'zbekistondagi eng kuchlilari. Men endi ko'p safarda yursam charchab,
Öz aytmasam bir qoyurdu qoymay ustoz bir yordam qoyurdu deydi. Juda haligi massaj nazariyalar operatsiya tenglashtirar ekan, ya'ni foydali jihatdan. Shunday. Hozir akamiz aytyapti. Nima? Ruslar ko'p keladi berga deydi. Har hafta keladi. Juda bo'lmasa har oy keladi deydi. Bizda ham endi xudoga shukr O'zbekiston orasida ham ancha odam o'rganib qoldiki, sog'liqni borida qadriga yetib, to hamma yoq qotib qolib, bu yog'i ishlab qolmasa kelmasdi avval. Hozir lekin o'zini profilaktika qilib turib, olib kel, o'zi kelib, hali qilib turibdi deb o'rganib qoldi ancha odamlar aytib qoldi. Biroz bizdan takrorroq aytaylik. Harakat qilsang boshqa, rahmat aytaman. Insight degan gap bo'ldi, tegdi. Joyda.